Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz nima gap deyi kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, UFC 242 turnirining eng kutilgan jangi Habib Nurmagomedov va Justin Poirier o'rtasidagi jang oldidan UFC tashkilotchilari maxsus ko'rsatuv tayyorlashdi. Mana shu ko'rsatuvni rus tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib e'tiboringizga havola etyapmiz. Videoni ko'rib, jang haqida yana ham ko'proq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin va siz qaysi sportchiga muxlislik qilasiz? Habib Nurmagomedovga deganlar, mana shu videoga like bosib qo'ying. Justin Poirier deganlar, dislike bosib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Qani o'zimizni musulmonlardan chiqqan va bizga eng yaqin, eng mashhur jangchi bo'lgan Habib Nurmagomedovni kim qo'llab-quvvatlaydi? Like bosib, qo'llab-quvvatlashingizni bildirib qolishingiz mumkin va kommentariyada o'zingizni fikringizni ham bildirishingiz mumkin. Qani boshladik unda. Habib Nurmagomedov hamda Dustin Poirier jangi oldi videosi. Hammaga salom. UFC prezidenti Dani Uayt bilan suhbat. Bizni o'tgan safargi debyutimiz yoqmagandi. Shuning uchun ham bugun Abu Dabiga keldim. Menga nimadir demoqchimisiz? Nima deb o'ylaysiz? Nimaga bu jangga katta e'tibor qaratishmoqda? Bu jang juda katta shov-shuvlarga sabab bo'ladi. Habib uni osongina yengadi deyshadi. Hamma biletlar oldindan sotilib bo'lindi. Men Habibni kurash usulini juda yaxshi bilaman. Lekin Poiriyega kuchi yetarmikan? Habib Nurmagomedov, Dustin Poirier. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va me'da xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. Kim kuchli ekanini oldindan bilishning iloji yo'q. Men har doim kuchlilarni kuchlilarga ro'baro qilganman. Unga bir qarashdayoq kim ekanini bilish mumkin. U o'lim jangchisi. Bu vazn toifasi qirollar vazn toifasiga kiradi. U jangdan jangga qadar qirolga aylanib bormoqda. Nima deb o'ylaysiz, aravacha sahnasini qo'yishgani ma'qulmi yoki qo'yishmagani? Sizlar bilan haqiqiy UFC showmeni Dani Uayt. Nima deb o'ylaysiz, Abu Dabida kim g'alaba qozonadi? Bu jang men uchun eng sevimli jang bo'ladi. Bu ikki jangchi bir-birini ilk marta uchrashgandan keyin ko'p narsalar o'zgardi. Ular o'rtasidagi jang o'ziga xos bo'ladi. Bu haqiqiy jang bo'ladi. Siz shunday janglarda qatnashaman deb hech o'ylab ko'rganmisiz? Uni oilasini, dinini, millatini gapirib o'tdi. Uni bularni aytishga kuchi yetdi. Lekin bu bilan o'ziga dushman orttirdi. Bu odam oldida, bu odamni jamoasi oldida meni yuragim qorayib ketadi. Men uni ustida qanday kulib o'tirishimni tasavvur qilmoqdaman. Hamma vazn toifasi bo'yicha chempion bo'lish uchun hamma bilan jang qilishga tayyor bo'lish lozim. Brian Ortega qarshilik qila olmay qoldi. Qani qizaloq, ketdingmi? O'zingni ko'rsat. Meni chechenistonlik do'stlarim haqiqiy askarlardir. Ular dog'istonliklarni jag'i tovuqnikiga o'xshaydi deyishadi. Ularni jag'i shishadek nozik ekan. Men bu so'zlarga ishonaman. Men bunday jag'larni maydayotganlarni ko'p marta ko'rganman. Bizni promotionda uni ukasini majag'lab tashlashganini ham ko'rganman. Uni zarbalardan qo'rqishini bilaman. Meni zarbalarim u uchun o'qdek tuyuladi. Habib Nurmagomedovning zarbasiga qarang. Ertaga tunda men sizlarni yigitchangizni yengaman. Yengaman. Poiriyadan kuchli zarbalar. Max Poirier zarbalarini kuzata olmayapti. Maxda muammolar paydo bo'ldi. Jangchi bo'lishni istaysizmi? Unda muammo nimada? U qonxo'r jangchi. U menga iltijo qilib iltimos meni o'ldirma dedi. Habib Nurmagomedov Konorga yakun yasadi. Revanch haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Men buni uddaladim. Habib Nurmagomedov Dustin Poirierga qarshi. Qon va qum. Vegasda nima bo'lgan bo'lsa ham Vegasda qolgan. Luizianada va Mississippi'da 18 yil jang qilganman. Hozir yoshim 35 da. Odamlar tog'larda yashadim. U yerda sharoit juda og'ir. Qachon hayot og'ir bo'lsa, o'shanda yuksaklikka yetib borish shuncha oson bo'ladi. Men bu jangni kutmoqdaman. Uni men bilan bo'ladigan katta jang kutmoqdaman. Bu yerni odamlarni juda qattiq kurashadi deyshadi. U menga qarshi bor imkoniyatlarni ishga solishi aniq. Men ham 25 daqiqa jang qilishga tayyorman. Menga qarshi odamlar hushtak chalishlari aniq. Men jang qilishga tayyorman.
Hayotdan har kuni nimadir o'rganish kerak. Har doim hamma narsaga tayyor turish kerak. Habibni o'zing uchun qiyin raqib deb bilasanmi? Odamlar meni raqib jangarida qolgan qo'zichoqqa o'xshatishmoqda. Lekin u men uchun chempionlik uchun olib boradigan oddiy raqib xolos. Men katta ringni sog'indim. Kuchli raqib bilan jang qilishni xohlayman. Bu ko'p narsalarni anglatadi. U uchun foydali ham bo'ladi. U yanada kuchliroq bo'lishi uchun uni kimdir yer bilan yakson qilishi lozim. Konor, shuning uchun ham hali hammasi oldinda. Bu senga ancha yordam bo'ladi. Qayta tug'ilish. Kuchli bosim ta'sirida olmos paydo bo'ladi. Dustin Poirier hayoti haqida nimalar bilasiz? Ha, mag'lubiyatga uchraganini tan olish kerak. Bu Poirier tarixining bir qismi. Kamdan-kam holatlarda mag'lubiyatga uchragan raqiblar o'zini o'nglab olib, mag'lubiyatdan xulosa chiqarib, yanada ruhlanadilar va chempion bo'ladilar. Lekin bunga ancha yillar kerak bo'ladi. 2016 yil u Johnsonga yutqizgandi. Yana kimgadir yutqizgandi. U qanchalik kuchli ekan. MMA jangchilarining har birlarini tarixi o'ziga xos. Xuddi test savollariga o'xshaydi. Bu qanday test ekanini bilasizmi? Men odamlarni so'kingani uchun jangga chiqishni xohlayman. U chempion, dunyo chempioni. Men yiqildim, lekin yana oyoqqa tura oldim. Yana oyoqqa turaveraman. Eddi Alvarez jahon chempioni. Bilasizmi, u o'tgan 3 ta jangda 3 ta chempion jangchilarni yengdi. Ularning 3-chalasini ham to'xtatdi. Men o'lsam ham taslim bo'lmayman. Men ana shu maqsad bilan yashayman. Max Holloway jahon chempioni. Har kuni har doim. Mendan hamma qo'rqadi. Men hech qachon taslim bo'lmayman. Habib qani ketdik. Vaqt keldi. Men uchun bu saboq bo'lgandi. Konorga qarshi jang men uchun katta jang edi, lekin bu o'tmishda qoldi. Yurakka o'rgatib, odam fe'lini o'zgartirib bo'lmaydi. Ana shunday tug'ilish kerak. Men shunday o'ylayman. Tayyor tug'ilish. Michael Johnsonga qarshi janggacha Habibni kim ekanini bilmasdim. Dog'istonda nimalar bo'lgan? U yerda juda og'ir bo'lgan. Lekin bu narsalar juda chiroyli. U mashg'ulotlar olib borgan tog'larni, sport zallarini o'zimda sinab ko'rdim. U tug'ilgan joylarini ko'rdim. Bu yigitni hech qachon sindirib bo'lmaydi. Men 10 yil oktagonda havaskorlar bilan jang qildim. 10 yil yengilmadim. Bu haqida hamma biladi. Meni yengib bo'lmaydi. Biz Abu Dabi bilan shartnoma imzolardik. Biz Abu Dabiga qaytmoqdamiz. Ha, Habib Abu Dabida. Birlashgan Arab Amirliklaridagi Abu Dabida. Siz Abu Dabiga uchib bormoqchimisiz? Abu Dabidagi bu jang eng asosiy jang bo'ladi. Biz kelasi 5 yil uchun chempionlik janglari o'tkazishga kelishuvlar imzoladik. Bu musulmon dinli davlat. Uni qaytish uchun eng yaxshi joy. Xohlagan inson Rossiyadan Abu Dabiga meni jangimni ko'rish uchun bora oladi. U eng mashhur musulmon sportchi. Uni oldinda Abu Dabida Dustin Poirierga qarshi jang kutmoqda. Habib bilan Dog'istonda bo'lgan paytlarim, uni otasi bilan bo'lgan suhbatlarimga asoslangan holda bir narsani bemalol ayta olaman. Uni hech kim yenga olmasa kerak. Bu jangda Michael Johnson o'zini juda yaxshi ko'rsatdi, lekin mag'lubiyatga uchradi. Buni hammasini menga Alloh bergan. Bugun sen uchun eng qiyin raqiblardan birini yenga olding. Agarda 30 daqiqa dam olib yana bir jang o'tkazishni taklif qilsa, men bemalol yana bir jang o'tkaza olaman. Men bunga ishonaman. Daniel Carmiyena aytishicha, bu yigit dunyo jangchilariga dars berar emish. Bellingda qora belbog' bo'lsa ham yuragim oqligicha qolishi lozim. UFC yengil vazn toifasidagi yengilmas chempion. Bu yigit haqiqiy o'lim jangchisi. U Konordan ko'ra ancha kuchli, Habib oyoqlari bilan ham juda tez ishlay oladi. U bolaligidanoq jang qila boshlagan. Uni mushaklari bolaligidan hamma narsani siqib, maydalab tashlashga moslashgan. Dustin Poirier haqida qanday fikrdasan? Sizlar qanday fikrdasizlar? Nimagaki Poirier juda yaxshi bokschi. Hozir u har doimgidan ham yaxshi formada. U kabi insonlar yuksalib bormoqda. Tez harakatlar qiladi. O'z vaqtida aniq zarbalar beradi. Boshi bilan ham yaxshi ishlaydi. Hammamiz yaxshi bilamiz. Yaxshi narsalar vaqt o'tgan sari eng yaxshisini oladi. Bilmaganlar bilib qo'ysin. Bu jang mening 25-chi g'alabam bo'ldi. Men yana sahnaga qaytdim. Men bunga loyiqman. Uchta chempionni yenggan jangchiga past baho berib bo'lmaydi. Geychi tik turgan holda jang qiladi. Eddis ham tik turgan holda jang qiladi. Holloway ham. Sen qanday qilib jangga olib borishni bilmaysan-ku. Bu men uchun navbatdagi janglardan biri xolos. Bu meni qilayotgan ishim. Men albatta biror yo'lni topaman. Poirier har doim oldinga intiladi. U bu bilan ustunlikka erishib oladi. Kuchli zarbalar berish uchun oldinga boradi. Orqaga qaytishda ham zarba beradi. Lekin uni oldinga chiqqandagi zarbalari kuchliroq bo'ladi. Men uni yengaman.
Xabib har doim raqibiga bosim o'tkazadi. Michael Johnsonga qarshi bo'lgan jangda ham buni guvohi bo'ldik. Michael charchagan paytlari Xabib vaziyatni o'z qo'liga oldi. U zarbalar beraverdi, lekin bir vaqtning o'zida Michaelga ham imkoniyatlar berdi. Xabib har doim raqibiga bosim o'tkazadi. Michael Johnsonga qarshi bo'lgan jangda ham buni guvohi bo'ldik. Michael charchagan paytlari Xabib vaziyatni o'z qo'liga oldi. U zarbalar beraverdi, lekin bir vaqtning o'zida Michaelga ham imkoniyatlar berdi. Poryeda Jose Aldo'nikidan ham, Brian'nikidan ham ko'proq kuch bormikan? U yerda yotgan hollarda ham jang qila olarmikan? Nimagaki Xabibni oldingi raqiblarini yotgan holda ojiz qolgandilar. U hozir Xabib Nurmagomedovga qarshi chiqmoqda. U taktikada ham, jangda ham kuchliroq ekaniga ishonch hosil qilish kerak. Men nimalarga qodir ekanimni ko'rsatmayman. Asosiysi men nima uchun borayotganimni, nimalar yo'qotishim mumkin ekanini unutmasligim kerak. Bu narsalarni aniq bilgan holda mashg'ulotlar olib bormoqdaman. U yerda nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Men barcha sabablarni namoyon qilaman. Natijani esa Alloh beradi.